Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tashabbusi bilan voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markazida ichki ishlar bo'limida ro'yxatga olingan 14 yoshdan 17 yoshgacha bo'lgan o'smirlar uchun maxsus o'quv kurslari tashkil etilib, uning 3-chi bosqichi o'tkazildi. Maxsus o'quv kursining o'tkazilishidan ko'zlangan asosiy maqsad o'smirlarni ijtimoiy huquqiy jihatdan qo'llab-quvvatlash, murakkab sanalgan balog'at yoshida ularga to'g'ri yo'l ko'rsatib, jamiyatda ijtimoiy moslashuvini ta'minlashdan iborat. Kurs davomida bolalar chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Ularning salomatligiga alohida e'tibor qaratildi. O'tkazilgan individual suhbatlar davomida ularning qiziqishi va xohish-istaklari o'rganildi. Kursning yana bir e'tiborli jihati shundaki, nafaqat bolalar balki ular ota-onalari bilan ham alohida suhbatlar, psixologik va profilaktik ishlar olib borildi. Ko'cha telefon, ko'proq o'sha kompyuterlarga, ya'ni o'yinlarga qiziqib ketyapti. Keyin bu markazga eshitgandan keyin ikkita o'g'limni o'tkazib olib kelishga maqsad qildi. Eshitganimizdan keyin yaxshi olib kelgan ekanman. Bizani orasida chaqirishdi, psixologlar shug'ullanishdi, yaxshi tavsiyalar berishdi. Doimiy ravishda shu Telegram kanali orqali farzandimiz nima bilan mashg'ul bo'layotganini kuzatib bordim. Tashkilotchilarga, hammaligiga kattakon rahmat demoqchiman. Kurs davomida o'smir yoshlarning vaqtlari mazmunli hamda qiziqarli tashkil etildi. Bir oy davomida kamondan o'q otish, karate va turli sport mashg'ulotlari bilan muntazam shug'ullandilar. Tarixga nazar haftaligi bolalarda katta taassurot qoldirdi. Ular Temuriylar tarixi davlat muzeyi, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi Shon Sharaf muzeyi, Shahidlar maydoni hamda Zangiota ziyoratgohlarida bo'ldilar. O'z yurti tarixini o'rganish bolalarda yetuk inson bo'lib yetishish yo'lidagi muhim qadam bo'lib xizmat qildi. Bundan tashqari bolalar Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining barcha sohaviy xizmatlari bilan yaqindan tanishtirildi. Endi men bu yerda guruh sardoriman. Guruh sardori bo'ldim, kelib, forma kiygandan keyin men ham xuddi o'zimni bu yerni xodimdek his qildim. Bizda endi 35 ta bola bo'lsa, o'shalarga men qarab yuraman. Dam olish kunlari ayniqsa zavqli davom etdi. Kino va teatr, konsert hamda turli dam olish maskanlarida madaniy hordiq olindi. Hayvonot bog'i, Toshkent teleminorasi, poytaxtimizning diqqatga sazovor joylari ko'zdan kechirildi. Tog'yon bag'irlariga sayohatlar uyushtirildi. Yana bir jihat, Toshkent shahrida tajriba tariqasida o'tkazilgan ushbu maxsus o'quv kurslari boshqa markazlarga ham namuna sifatida tatbiq etildi. Shu sabab, tadbirlar davomida viloyatlardagi voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish respublika markazlarining boshliqlari ham ishtirok etishdi. Bunda mutaxassislar o'quv jarayonlari, tajriba va uslublar bilan yaqindan tanishdilar. Kurs yakunida tantanali marosim bo'lib o'tdi. Kurs bitiruvchilar va ularning ota-onalariga ishga, o'qishga kirish uchun diplom va sertifikatlar topshirildi. Sport anjomlari va turli sovg'alar taqdim etildi.